Let me introduce myself. My name is Abdullah. I work at the National University of Uzbekistan in the department social work, and I am a PhD of the sociology science, and I work at the Association of the disabled person of the Republic of Uzbekistan, and I deputy chairman there, and I do research of the problems of quality of the person with disability life. Bugungi kunda dunyoda eng keng muhokama qilinayotgan mavzulardan biri bu inklyuziv ta'lim hisoblanadi. Endi inklyuziv ta'lim degani bu barcha uchun ta'lim olish jarayonida teng imkoniyatlarni yaratilishi deb tushunishimiz mumkin. Masalan, aytaylik, nogironligi bor shaxslar, xotin-qizlar, kam ta'minlangan oilalar, ya'ni barchada teng imkoniyat, ta'lim olish jarayonida teng imkoniyatlar ta'minlanishi kerak bo'ladi. Endi teng imkoniyatlar jarayonida asosiy e'tibor ko'p holatlarda nogironligi bo'lgan shaxslarga qaratiladi. Nima uchun? Chunki jahon tajribasi, tadqiqotlar shuni ko'rsatyaptiki, aynan nogironligi bo'lgan shaxslar ta'lim olish jarayonida bugungi kunda ko'plab muammolarga duch kelmoqdalar. Mana shu muammolarni yechish jarayonida eng muhim tamoyil biz haqimizda bizsiz hech narsa degan ibora muhim hisoblanadi. Ya'ni ingliz tilida aytganda nothing about us without us. Biz haqimizda bizsiz hech narsa. Oliy o'quv yurtlarida nogironligi bo'lgan shaxslar uchun to'siqsiz muhit yaratilishi avvalambor biz nogironligi bo'lgan shaxslarni o'zlariga murojaat qilishimiz kerak bo'ladi va o'zlari bilan ishlashimiz kerak bo'ladi. Ana shundagina inklyuziv ta'lim ta'minlanishi mumkin bo'ladi. Bugungi kunda O'zbekistonda inklyuziv ta'lim bo'yicha olib borilayotgan ishlar juda ham ko'p desak bo'ladi. Nimadan boshlashimiz mumkin? Avvalambor 2017-yilda O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan bir qator qarorlar qabul qilindi. Ya'ni nogironligi bor shaxslarni davlat hokimiyat organlari tomonidan qo'llab-quvvatlash tizimini tubdan o'zgartirish. Bu qarori biz burilish desak ham bo'ladi. Ya'ni nogironligi bor shaxslar borasidagi ijtimoiy siyosatdagi eng katta burilish desak bo'ladi. 2020-yilda 15 oktyabr kuni O'zbekistonda nogironligi bor shaxslar huquqlari to'g'risidagi qonun qabul qilindi va ushbu qonunda inklyuziv ta'lim haqida modda kiritildi. Bu ham muhim jihat hisoblanadi. Endi ta'lim haqidagi qonunning yangi tahririda 20-modda adashmasam inklyuziv ta'lim borasida modda kiritildi. Shu bilan birga O'zbekistonda alohida ehtiyojmand guruhlarni ta'lim olishga tegishli bo'lgan konsepsiyalar qabul qilindi va eng muhim jihati shundaki, O'zbekiston
2021-yilda 7-iyun kuni Birlashgan Millatlar Tashkilotining nogironlar huquqlari to'g'risida konvensiyani ratifikatsiya qildi. Ushbu konvensiyani 24-moddasi aynan inklyuziv ta'limga tegishli bo'lgan modda hisoblanadi. Va hozirgi kunda O'zbekistonda turli xil ekspertlar guruhlari shakllanmoqda. Aynan inklyuziv ta'limni ta'minlash uchun. Endi O'zbekiston Milliy universiteti haqida gapirarkanmiz, biz bir muhim jihatini aytib o'tishimiz kerak. Mamlakatimizda oliy o'quv yurtlarini ichida aynan O'zbekiston Milliy universiteti nogironligi bor talabalar ta'lim olish soniga ko'ra birinchi o'rinda turamiz. Mana hozir O'zbekiston Milliy universitetida 420 dan ortiq nogironligi bo'lgan talabalar ta'lim oladi. Bu menimcha juda katta muhim jihat. Yana bir jihat borki, aynan O'zbekiston Milliy universitetida adashmasam 3ta birinchi guruh nogironligi bo'lgan shaxslar dars berishyapti. Bu ham katta natija hisoblanadi. Shu bilan birga O'zbekiston Milliy universitetida nogironligi bo'lgan professor o'qituvchilarga personal assistent lavozimi mana kiritilmoqda. Ya'ni ularni yozuv chizuviga yordam berishga moslashgan o'sha personal assistent lavozimi kiritilayotganligi o'ta muhim jihat hisoblanadi. Shu bilan birga O'zbekiston Milliy universitetida bosh, ya'ni kutubxonada ko'zi ojizlar uchun mo'ljallangan MVDA dasturi barcha kompyuterlarga qo'yildi. Bu kompyuterlardan ko'zi ojiz bo'lgan talabalar bemalol foydalanishlari mumkin. Yana bir muhim jihati borki, bizga universitetda mutaxassislar bilan kelishgan holda ijtimoiy ish kafedrasi mutaxassislari asosan ko'p ishtirok etdi bu borada. O'zbekistonda O'zbekiston Milliy universitetida inklyuziv ta'limni rivojlantirish strategiyasi va konsepsiyasi ishlab chiqildi va qabul qilinyapti mana shu strategiya. Yana bir muhim jihat, O'zbekiston Milliy universiteti bugun O'zbekiston nogironlar assotsiatsiyasi bilan birgalikda inklyuziv ta'limni yaratish borasida ish olib bormoqda. Ya'ni O'zbekiston nogironlar assotsiatsiyasi va O'zbekiston Milliy universiteti o'rtasida hozir memorandum imzolangan. Ushbu memorandumga ko'ra biz nafaqat o'sha volontyorlarni tashkil qilib beramiz, balki nogironlik masalalari bo'yicha ilmiy tadqiqotlar olib borishga kelishilgan va mana shu ishlarda biz olib boramiz. Mana har yili viloyatlarga chiqaman o'zim va viloyatdagi nogironligi bo'lgan shaxslar, nogironligi bo'lgan shaxslar bilan shug'ullanuvchi nodavlat, notijorat tashkilotlarini huquqiy, ijtimoiy, siyosiy madaniyatini oshirishga qaratilgan seminar treninglar olib boramiz. Bu har yili qilinadigan ish. Yana bir muhim jihat bor. O'zbekiston Milliy universiteti, O'zbekiston nogironlar assotsiatsiyasi oliy majlis da shunday bir jamg'arma mavjud, ya'ni NNTlarni qo'llab-quvvatlash va boshqa NNTlar va boshqa fuqarolik jamiyati institutlarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi bor. Mana shu jamg'armaning milliy moliyaviy ko'magida biz har yili universitetda inklyuziv jamiyat sari
maqolalar tanlovini o'tkazamiz. Har yili. Mana 4 yil bo'ldi. Mana shu ko'rik tanlovini biz o'tkazamiz. Va o'sha g'alaba qozongan, tan olingan maqolalarni mualliflari planshet kabi qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlanadi. Bu ham o'ylaymanki bizni katta yutug'imiz. Universitetda bir markaz ish olib boradi. U istiqbol tadqiqot markazi. O'sha istiqbol tadqiqot markazi O'zbekiston Milliy universiteti ijtimoiy ish kafedrasi hamkorligida respublikaning deyarli barcha oliy o'quv yurtlarida to'siqsiz muhit, ya'ni nogironligi bo'lgan talabalarga to'siqsiz muhitni yaratish borasida tadqiqotlar olib borildi. Shu bilan birga mana shu tadqiqotlar asosida biz oliy o'quv yurtlarida standart loyihasini ishlab chiqdik va O'zbekiston Respublikasining Oliy ta'lim, fan va innovatsiya vazirligiga mana shu standart loyihasi taqdim etildi. Yana bir muhim jihat, ilmiy tadqiqotlar olib borilyapti deb aytdim O'zbekiston Milliy universitetida. Biz ijtimoiy ish kafedrasida nogironligi bor shaxslar bilan ijtimoiy ish fani o'tiladi bizda. Ya'ni talabalarga qanday qilib nogironligi bo'lgan shaxslar bilan ishlashni o'rgatamiz. 2022-yil oxirida kitob chiqardim. Kitob rus tilida chiqdi. Sotsialnaya robota s lyudmi s invalidnostyu degan kitob chiqardi. Ya'ni o'quv qo'llanma, katta o'quv qo'llanma. Shu bilan birga biz nima qildik? Magistratura ta'lim yo'nalishlarida ham, ya'ni ijtimoiy ish ta'lim yo'nalishida nogironlik sotsiologiyasi degan fanni ham kiritdik. Bu fan New Yorkda Syracuse universiteti bor. Syracuse universiteti bu nogironlik masalalarini o'qitish bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Ya'ni bilasizki, umumiy reytinglar bor, va qaysidir bir masalalar bo'yicha universitetlar reytingi bor. Aynan Syracuse universiteti, New Yorkdagi Syracuse universiteti nogironlik bo'yicha birinchi o'rinda turadigan universitet. Mana shu universitetdan biz andoza oldik va nogironlik sotsiologiyasi degan fanni o'quv jarayoniga kiritdik. Yana bir muhim jihatimiz borki, bizda biz o'sha O'zbekiston Milliy universitetida turli xil tadqiqotlar olib boramiz. Mana hozir mavzumimizni tadqiqotimni gapirib o'tdim. Kafedra doirasida olib borilyapti. Bu nogironligi bor shaxslar o'z turmush sifatini qanday baholayapti? Biz aytdik-ku, nothing about us without us. Ya'ni bizsiz biz haqimizda hech narsa. Qanday biz nogironligi bor shaxslar turmush sifatini oshirishimiz mumkin agar ularni bahosini bilmasak? O'shaning uchun biz mana shunday tadqiqotlarni ham O'zbekiston Milliy universitetida olib boryapmiz. Xulosa qiladigan bo'lsak, shuni aytib o'tish joizki, mana shu har bir inson u nogironligi bo'lgan inson bo'ladimi, erkak bo'ladimi, xotin-qiz bo'ladimi, rivojlanishning asosiy resursi hisoblanadi. Ya'ni davlatlarning rivojlanishida asosiy resurs bu inson hisoblanadi. Aynan inklyuziv ta'limni muhimligi nimada? Inklyuziv ta'limni muhimligi shundaki, kelajakda, ya'ni istiqbolda inklyuziv ta'lim O'zbekiston rivojlanishiga inson resurslaridan to'liq foydalanish imkonini biz uchun yaratib beradi. Agar biz inklyuziv ta'limni yo'lga qo'ymasak-chi? Ha, ta'lim shunday ketaversa-chi degan savol tug'iladi. Bunda biz juda katta ko'lamdagi resursdan foydalanmay qolamiz. Nogironligi bor shaxslar ichida juda iqtidorli, juda salohiyatli, zehnli insonlar juda ko'p. Aynan inklyuziv ta'lim rivojlanishi mana shu katta potensialdan
foydalanish imkonini beradi. Bir paytda Albert Einstein degan fizik aytib o'tgan ekanki, muhimi sani hayotingda muvaffaqiyat emas, muhimi sani hayoting muayyan ma'noga ega bo'lsin. Inklyuziv ta'limning rivojlanishi biz ko'pchilik insonlarning hayotiga ma'no